Poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida mudofaaga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining 30 yilligi munosabati bilan tantanali tadbir o'tkazildi. Unda tashkilot tizimida samarali faoliyat ko'rsatib kelayotgan xodimlar vatanparvar tashkilotiga 30 yil esdalik nishoni va faxriy yorliqlar bilan taqdirlanishdi. Dastlab yig'ilganlar yoshlar ijod saroyi hovlisi va ichki qismida tashkil etilgan vatanparvar tashkiloti tizimidagi sportning texnik va amaliy turlari bo'yicha seksiyalar va to'garaklarning sport texnikalari ko'rgazmalariga guvoh bo'lishdi. Muhtaram prezidentimiz 2020-yilning yakunida va 2021-yilning boshida mazkur tashkilot bo'yicha ustuvor vazifalarni yuklab berdilar. Yangi O'zbekiston ichida yangi tashkilot shakllandi. Bu tashkilot sportchi yoshlarimizni, yosh avlodni harbiy vatanparvar ruhida tarbiyalashdi ham samarali hissasini qo'shib kelyapti. Shundan so'ng tadbirning badiiy qismi boshlandi. Unda so'zga chiqqanlar vatanparvar tashkiloti tomonidan aholi, ayniqsa yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni sportning texnik va amaliy turlariga jalb etish hamda ommaviy texnik kasblarga tayyorlash bo'yicha amalga oshirilayotgan keng qamrovli ishlar, yo'lga qo'yilayotgan yangi tizimlar, xususan yoshlarning vaqtini mazmunli o'tkazishga qaratilgan sa'y-harakatlarga to'xtalishdi. Tadbir davomida 2021-yilning eng yaxshi boshlang'ich tashkiloti raisi, eng yaxshi o'qituvchi, eng yaxshi yo'riqchi, eng yaxshi sportchi, eng yaxshi murabbiy nominatsiyalari g'oliblari, xodimlar, mehnat faxriylari hamda tashkilot vakillari taqdirlandilar. Shuningdek, Shunqorlar harbiy sport o'yinlarining g'olib jamoalariga qimmatbaho sovg'alar va vatanparvar tashkilotiga 30 yil esdalik belgilari va faxriy yorliqlar topshirildi. Shundan so'ng vatanparvar tashkilotiga 30 yil to'lishi munosabati bilan ommaviy axborot vositalari xodimlari o'rtasida vatanparvar tashkiloti jurnalist nigohida mavzusidagi tanlov g'oliblari taqdirlanishdi. Eng yaxshi telejurnalist, eng yaxshi radio jurnalist, eng yaxshi bosma ommaviy axborot vositalari jurnalisti, eng yaxshi internet nashri jurnalisti nominatsiyalari bo'yicha g'olib va sovrindorlar nomi e'lon qilindi. Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli san'atkorlarining chiqishlari yig'ilganlarga yanada a'lo kayfiyat bag'ishladi.